Assalamu alaykum. Kitap o'qishman beri avlodlar to'rbetiga xush keldingiz. Hozir Ahad Turdining Sarson ruh nomli romanini o'qishni davomlashtiramiz. 2. Atxon jamoat bilan xo'shlashish uchun katta nazar berdi. Yo'g'on qo'shqarqon qilindi. Bomdoddan yenib kirishga boshlagan mehmonlarning choshqig'icha oyog'i uzilmadi. Hammaylar uzoqdan uzoq duo qilib, uning teniga sog'lik, safariga omonlik tiladi. Ba'zi bilimdon qori xalfatlar amr ma'ruf qildi. Ularning har 10 ig'iz so'zining 9'i Qur'on Karim edi. Bu amr ma'ruflar ichida jamoatning nazariga tushib, kishilarning ko'ngliga o'rnab qolgani katta o'lima Mavlana Sharfiddinning amr ma'rufi edi. Beşiğa misqali daqidan chaqqangina salla o'ragan. Egiz bo'y, chiroyi oqseriq, mosh ko'rish saqalliq bu odam dasturxon yig'ishtirilgandan keyin cho'ng mehmonxonada liq o'tirgan kishilarga qarab mundaq dedi. Islom dinining amr qilganidek ibodatlarni yo'li bilan qilgan kishi bu dunyo va oxiratda saodatga erishadi. Çünkü künde 5 qitim qazo qilmay namoz o'qish, yilda 1 oy nafsini besib roza tutish, candan aziz ko'radigan halol mol mulkining bir qismini hech qanday badal kutmasdan peqir mo'minlarga zakat qilish, yo'l azobiga, safar mushaqqatlarga chidab haj tavob qilish albatta har qanday odamga ig'ir keladigan ishlardir. Bularni faqat Allah uchun qilgan musulmon nafsoniy tuyg'ularini, g'oljarliklarini yengib, irodasiga hokim bo'lgan Allohdan boshqa hech kimga bo'yin egmaydigan hur bir insondir. Bundaq insonlar boshqalarni hur biladi. Hech kimning meliga, jiniga, nomusiga ko'z tikmaydi. İnson haqlariga hurmat qiladi. İman va ibodatning maqsadi egelerini kamil bir insan qilishdir. Mevlana bu sözlerini zo'riqmay, duduqlamay, naydi tabiiy ham salmoq bilan aytdi. Kishilarmi jimjit quloq silib angladi. Atxon pagahda o'ri turgan holda qo'llarini ko'ksiga qo'yib, Mevlana Sharfiddinga tavazzu bilan tikilib turadi. Mevlana beshini ko'tardi va Atxonga qarab so'zini yana davom qildi. Biz hammamiz sizlar jabdungan muborak safarga Fatiha beramiz. Yo'llari oq bo'lsin, murod maqsadlarga yetgaylar. Oyati karimada Alloh taolo haj safariga kelish uchun qodir bo'lgan barcha mo'minlarga hajni farz etdi. Kimki buni inkor qilsa, gunoh o'zigadir. Şüphesizki Allah Taala ahli jahondan behojatdir deyiladi. Biz bununla iman keltiramiz. Sizlarni bu qutlug' safarga yaxshi duolarimiz bilan uzatamiz. Allah mushkullarini oson, martabalarini ziyoda qilsin. Ikki dunyo azizi mukarram qilsin. Amin. Jamoat durada duoga qo'l ko'tardi. Uy içi sırlıq şivirlaşlar bilen toldu. Ahırda Atxonga ünlük, hayacanlıq avazda ah yol tiledi. Onun qutlug' safarini mübarekledi. Әдісі түштен бұрын Qashqarning 4 darvozasi ichida haj safariga atlangan 29 odam cho'ng bir karvon bo'lib, Qizildaryo ko'rigi bo'yiga kelganda to'xtadi. Ular uzatqili chiqqan necha yuz odam bilan mushu yerda oxirgi qitim xo'shlashmoqchi edi. Qizildaryo bo'yi qaynoq bozorga aylanib ketdi. Bir-biridan ayrilishga qiymagan kishilarning ko'zida yosh daval qo'ydi. Yuragida bo'lsa besib bo'lmas judoliq pig'oni o'rlaydi. Ular quchoqlashib, so'yishib, bir-biriga yaxshi tilaklarni tilashadi. Atxonmo ayoli va bola chaqalari bilan bir chetda xo'shlashib Xantilla beshiga chekan oq pija ortib, uchisiga kang nimcha kiyib olgan edi. Onun yig'idan ko'zlari ishib, ovozimi bitib ketgan edi.
O Akbarni oxirgi qitim o'z yeniga chaqirdi. Akbar yugurib kelib onasining bag'riga o'zini otdi. Go'yo ona mehrining mayin shamili uni yelpib o'tgandek bo'ldi. Akbar onasining tatliq hidini to'ymay so'mratdi. Ana ishko'yar o'g'lining yoshlarini silab, manglayidan suyib, yana o'zini tutolmay esadab ketdi. Ehir judolik har ikkilanni tarmonidan ketkizgan edi. Adxon ularni bir-biridan tasda ajratdi va Xantillaning qo'rsiqidagi bolani ishorat qilib turib, agar o'g'il bo'lsa, ismini Sapar qo'yinglar. Bu qitimqi qutlug' safarning yodnomasi bo'lib qolsin. Mubodi qiz bo'lib qolsa, Hajar qo'yinglar. Xudo yo'lidagi haj tavobning yodnomasi bo'lib qolsin, dedi. Va yo'g'on gelam xurjun ortilgan sur eshakni Akbarga tutqizib, hamrohlari tarafga mangdi. Akbar yetlab ketayotgan sur eshak sokal quyruq, salpan quloq bo'lsa-mu, lekin o'z vaqtida bedik tarif degandek yo'g'on ham kuchli edi. Xo'shlashish yig'izara asta-asta besiqdi. Adxon o'z hamrohlarining orsiga kelib, ular bilan salomlashdi va xolisona niyat bilan mundoq dedi. Jamoat, biz yaxshi orzu-tilak bilan qutlug' safarga atlandik. Bugundan boshlab biz bir eriqning suyi, bir ozgalning leyi. Samimiylik va do'stonlik bilan aytilgan bu so'zlar kishilarning ko'ngliga yoqdi. Ular o'z ichida bundoq to'g'ri niyatlik, xolisona bir odamning bo'lganligidan xushal bo'lishdi. Adxon haqiqatanmi oq ko'ngil, saf tabiatlik, o'zini tutgan odam edi. Uning bundoq o'zini tutishi boshqalarga bakmo salobatli ko'rinadi. Karvan uzatquchilardan asta-asta ayrilib, ko'vrik tarafga silishga boshladi. Adxon ko'vrik ustidan oxirgi qitim Qizil daryoga qaradi. Ularni beqib o'stirgan ona daryoning ulug' shavqulliq suyi do'g'linib, bo'zamtul chayqalatdi. Daryoning ikki qirg'idagi so'gat daraxtlarining majnun tollari daryodan ko'tarilgan yenik salkinda tinmay yalpinatdi. Karvanning eng oldida qo'ng'ir ranglik shash ayg'irga minib olgan otchi Qasım Taygan Qizil daryo ko'rikidan o'tib orqaga qaradi va safarga otlanganlar bilan uzitib chiqqanlarning haqqiga uzoq bir duo qildi-da, orqadan Hazreti Alisher Navoiy o'z vaqtida muborak haj safari ishqida yozgan beytni ishtiyoq bilan o'qib, yo'lini davom qildi. Min kim bu savdo nizara aylidi, havas ilkida beqaror aylidi. Urarman qadam toki borg'unchagam, ki bo'lg'ay muyassar manga ushbu kam. Agar bo'lsa bu yo'lda umrim talab, chu bu yo'ldadir u ham erur sharaf. Qasım Taygan boshlab ketayotgan karvan asta-asta uzab ketdi. Qizil daryoning shalqulliq ovozi bilan uzatquchilarning hasratli yig'izorlarimi jiroqda qoldi. Mana bugun ular haj tavob ishqida go'zal yurtidan ayrilib, tinch, xiraman turmushning xo'shalliqlaridan voz kechib, qutlug' mushkul safarga oxir otlandi. Bu dal milodiya 1948-yilining iyul oyi edi. Üçüncü. Qasım Taygan tajribelik pishqan otchi edi.
Bu müşkül səfərinin tağ davalları, çöl cəzirləri, hayvətlik dərya iqilləri onun üçün beş qoldək eniq, goya dağdam yoldək ravan bo'lib ketgan edi. Qasım Tayğan hər xil izlarga və yulduzlar o'rniga qarab yo'lni farq etəlaydi. O bu qitim o'zi boshlab mangan 29 odamni Pokistonning Gilgit shahrigacha olib qo'yishni ustiga olgan edi. Ular Qizildaryo bo'yidan ayrilib 4-kuni tushda Miska, ya'ni hozirgi Qo'njirabga yetib keldi. Havası şalan, soğuk şamal soqib turdigan, etrafi sim to'siqlar bilan qo'rshalgan ko'rimsiz chegara o'tida birər yüzdən ortiq odam to'plashgan edi. Ularning ko'pinchisi pasportsiz bo'lib, chegara saqchilarini setib olish yo'li bilan chegaradan o'tib ketish ko'yida yurganlar edi. Bir necha kundan beri xeyli ko'p odamning 20 sərdən kömüş təngi xərcləbla çegirdən asalla ötüb ketkenligi toğrusida qızğın paranlar bo'lib atadi. Bu hal pasportu barlarnamı dərhal ötüb ketishini qiyinlaştırıb qoyğan edi. Atçı Qasım Tayğan bilan yana bir neçə həmsəfərlər atxanның yeniga kelib onunğa iltimas qildi. Özleri saqçı əməldarları bilan görüşüb, bizning rasmiyatlarimizni tezroq becirib berishni aytib baqsılары qandaq. Bu yer turdigan yer emasken, bir daqiqa bo'lsa-mu buroroq yo'limizga mangayli. Bo'ladi, dedi Atxan ko'pchilikning iltimosini qabul qilib. Men berib so'zlashib baqay. 4 kunlik səfər kişilərinin nəzərdə Atxanның ishonchli, halal, g'amguzar odamligini isbotlagan edi. Shunga hammaylar tabiiy holda uningdan aql so'raydigan, uni o'zlarining karvon beshi, ma'naviy tufliki deb qaraydigan bo'lib qolgan edi. Buning ichida faqat birla odam, ko'zlari yo'g'on, nazari tez, lekin qarashlari parvosiz, gaplari bilmazza G'o'ji mollalar uni pisand qilmaydi. Atxan saqchi boshlig'ini izlab, jiroqdagi do'nglikda qarayib turgan uy tarafga qarab ketdi. G'o'ji molla bo'lsa, yuk tortilgan chipar qechirni yetilab, odati bo'yicha gap tingtinglash uchun kishilar to'pini aralab, nishonsiz kesishga boshladi. U bugun kunning issiq bo'lishiga qaramay, putiga alohida bo'yirtib tiktirgan yumshoq mas kaloch, uchisiga Buxara baqasamdan uzun to'n kiyib, beshiga Afg'onning surmirang shoyi sallasini o'rab olgan edi. G'o'ji molla qechirining tizginini so'l qo'liga yo'gab tutib olgan edi. U har qanday sharoitda qechirdan ayrila olmaydi. O'zi yetilab juratdi. Aldığın günü karvan Mustağı davinidan o'tguncha G'o'ji mollaning yuragini qattiq cho'chitadigan bir ish bo'ldi. Musa Danqan degan odam uning orqasidan mangan edi. Musa Danqanning burniga G'o'ji molla yetilab ketib atgan qichirdagi yukdan o'tkir zira purab ketdi. U hayron bo'lib davandan tushgandan keyin G'o'ji mollaga yondashib kelib, "Mollam, Pokistonga zirelib manglam nima? Bu tozimi ta'tir ish bo'pti-ku?" deb so'radi. Lekin G'o'ji molla qilcha duduqlamay parvosiz holda, "Yo'qsa taqsir, tag'ardagilarning hammasi haddiyak. Ravalpindi bilan Karachidagi qarindoshlarning bola chaqalariga Uyg'urcha besilgan haddiyak lozim ekan, shuni elib mangdim. Bu tozimi savobli ish deysizlar? Endi zira puruqiga kelsak, o'z vaqtida tag'arga zira qachilabdi ekan, shuning puruqi texchi tugamagan cheg'i." deb tuyuqsiz so'ralgan bu qiyin savolga osonla javob bergan edi. Bu javob Musa Danqanni ko'nglida paydo bo'lgan tasaddubiy gumoniy sezimdan xalos qilgan edi. G'o'ji molla o'zaro savdo setiq qilishayotgan, u yoqdan bu yoqqa chepib yurgan, o'z halakchiligi bilan aldirab turgan odamlar orasidan o'tib, qayerda parang bo'lsa, qo'liqini shu yerga yiqib, xeyli vaqtni o'tkazdi. Bu orliqda u chegara bo'yiga yiqilib keldi.
Bu yerdagi odamlarning asiyati qandoq qilib chegirdan tezroq o'tishning ko'yidi edi. Hojimulla o'zidan 5-6 qadam yerda mo'quldashib turgan bir necha odamga qaraganicha turib qoldi. Ularning ichidagi baslik giroy birsi uningga bakmi to'nishdek qiladi. Hojimulla yana bir oz oldiga siljib, ko'zlarini qisib turib, uningga zan qo'yib qaradi. Dal o'zi shu. U bu yerda nemish qilar? Hojimulla to'nch ko'ringan odamning kiyinishi turqi jiroq bir safarga otlangandek ko'rinadi. O'shnasadagi yangi gelam xurjunning bir ko'zida to'lum, yana bir ko'zida nimalardir to'mpib turadi. Umu chegirdan o'tib bir yerga boramdi nima? Voy Xudoyim, uning bilan ham safar bo'lib qolsak, nas bosqini shu-da. Bizni so'ygan piyozdek g'onsochisa qilib qo'ydi bo'lukchak. Hojimullaning arbohi ushdi. Bu yerda tuyuqsiz uchrab qolgan bu odam uning fikrini chalg'itib, ko'nglini g'ashlikka soldi. Hojimulla damalliqqa nima qilishini bilmay orqaga qaytmoqchi bo'lib turib edi, Musa Danqon bilan do'qirishib qoldi. Musa Danqon uningga oldirab xabar yetkazdi. Otxon baya chegara amaldorlari bilan so'zlashib ketdi. Ular bizni at tushdan keyin chegirdan o'tkazishga ma'qul bo'pti. Bu gaplar Hojimullaning quloqiga kirmadi. U o'z xiyoli bilan band edi. Uni chegirdan o'tkazsa bo'lmaydi. U yomon odam. Hojimulla, sizlarga nima bo'ldi? Musa Danqon hayron bo'lib, uning peshonasini tutdi. Qizitmalari o'rlab qolmagandi? Rost deyman. Hojimulla yanada shu gapda edi. Uni chegirdan o'tkazsa bo'lmaydi. Qo'y orasiga bo'ri kirib qoladi. Musa Danqon uningga ham hayronlik, ham qiziqish bilan tikilib qaradi. Hojimulla keklik qosh, kapchoq yuz, seriq soqol odam edi. U gapni tez qilg'ashqa anglag'uvchilar toza san qo'ymasa, nima deyotganligini damalliqqa anqira olmay qoladi. Kimni deyla, kimni? So'rdi Musa Danqon bitaqat bo'lib. Bu odamni ko'rdingmi? Hojimulla begiz qo'li bilan eriq odamni ishora qildi. O yangi sar to'miq kiygan gilam xurjunliq odamni deyman. Ha, ko'rdim, dedi Musa Danqon parvosizlab. U odamga nima bo'pti? U degan cho'ng qimorboz, donqi bor lukchak, ismi Helimsho. Musa Danqon bu gapni anglab, Helimshoga boshqacha nazar bilan qarashga boshladi. Uning ko'z oldida bu odamning butun surak, bejirim qiyofati ochiq namoyon bo'ldi. Helimsho polvon qomat, turg'un odam edi. Put-qo'llari g'apsi yo'g'an edi. Birli qaragan kishiga uning qo'li iyiq shapiliqidek, puti bo'lsa to'gi tapinidek ko'rinadi. Shunga birodar ulfatlari uni otni quyruqidan tutib perqirtidi deydi. Kishilarga hammadan bak ta'sir qiladigani uning pichoqning izi bor qormituq yuzidagi yo'g'on dugilak ko'zlari edi. Bu ko'zlar ajoyib nurliq, hukmron va irodalik edi. Helimshoning so'l puti 2 ellik qisqa bo'lg'ashqa yo'l yurganda xuddi do'lqin yerib uzayotgan qiyiqqa o'xshash shung'ib mang'atdi. Helimshoning gavdasi, shopburiti, ko'tmak soqoli kishilarga uni o'z yeshidan xeyli cho'ng ko'rsatdi. Lekin Helimsho bu yil 41 yoshga kirib, qirollik davrida yashayotdi. Helimsho buningdan 9 yil burun uylangan bo'lsa-mu, lekin uy tutgan emas. Nada qo'rsq to'ysa shu yerga berib, nada kesh bo'lsa shu yerda tunab yuradigan jahonkazlardan edi. Lekin uning bugungi holati boshqa vaqtlarga zodala o'xshamaydi. Helimsho bugun pokiz, chiroyli kiyinib olgan edi. Putida
Kapkascha qizil o'tik bor edi. Kang og'liq aqtambal oq cho'tik yaktakning ustidan nil rang chakman chapan kiyib, belini maysrang shoy balvoq bilan bog'lab olgan edi. Sol yan pishida kumush to'ltiliq yo'g'on pichoq sangilab turardi. Yaktikining yengi chopinining yengidan sal kam bir g'ayrish uzun edi. O qish yoz beshiga ko'k movut tashliq yengisar to'miqini kiyib oladi. Tapqan tergan pullarimi shu tomoqning ichida namdilib turardi. Musadanqan Helimshadın ko'zini elib hamrohiga qaradi. Ho'jumolla chiroyini purishtirib, Helimsha bilan so'qishadigandak alpozda o'miyib turardi. Turqidan yomon odamda qilmaydi Ho'jumolla, dedi u hamrohining ko'nglidagini bilolmay. Toza kuchga to'lgan polvonda ko'rindi. Ho'jumolla terkib ketdi. Sili nima deb yuriydiganlar, Musrahun? Onun yüzüdeki pichoqning izini ko'rmadimi? U degan shaharning to'rt darvozasida nomi bor cho'ng qimorboz qaramlikchak. Ajab, men anglamabdi ekanman-a? So'rdi Musadanqan dargumon bilan. Sili degan savdogarchilik bilan shaharma-shahar yuradigan odam tursilari, unda qimorbozlarning ahvolini na'dan biladilar? Dedi Ho'jumolla o'z gapini yo'rg'ilitib. U texi qotillik qilib qochib chiqdimi? Xudo o'zi biladi. Yursizlar, darhol maslahatlashib bu ishning bir amalini qilaylik. Ular ikkisi boy tushkun qilgan yerga qaytib keldi. Bir nechaylan otxonni cho'ridab, qo'y sodisi ustida paranglashib o'tirardi. Otxon bu ikkisini ko'ribla undaq dedi. Baya bir qo'ychi bir pada qo'y haydab kepti. Danliq pamir qo'ylari ekan. Ba'zilari mo'zaydak yo'g'on. Bir tillaga 3 tut qo'y gaplashdik. Hammamiz yig'ish qilib 10 qo'y elib olaylik. Har birlarining fikri qandaq? Yaxshi gap ekan, elib olaylik, dedi Musadanqan darhol qo'shilib. Bu uzun safarda go'sh maysiz yurgili bo'lmas. Angacha joldur chapan bir qo'ychi 10 qo'yni haydab keldi. Bu qo'ylar oppoq uzun yo'nliq bo'lib, ba'zisi qora zangaq, ba'zisi seriq zangaq edi. Yo'g'onliqidan ustiga akbardek bolalar minsa, xeyli yergacha ko'tarib ketgudek ko'rinadi. Rost, esil qo'ylar ekan, dedi Musadanqan bir qo'yning quyruqini dangsab havas bilan. Üstüge 2-3 çarek yük artıp koysaqmı bimalal meni vergüdek. Asiya xenimni mindirip koyarla, dedi Ho'jumolla hem çaqçaq hem kinoyi bilen. Xotun kişi degenden vazni yok. Musadanqan bu gapni meyiqidagi soğuk bir kulki bilen ötközüp etdi. Asiya xenim onun ayali idi. 29 kişilik bu karvanda 5 ayal bulup, onun 3'i oğulları hajga elip mangan Aqbash ana, 2'si erleri bilen haj seferiga atlangan 30 yaşlıq çokallar edi. Qo'y sodisi tugedi. Atxon odam beshiga pul chechib, 3 tillaga 9 qo'y aldı. Bayatindan beri betaqat bo'lib turgan Ho'jumolla bu ish tugishi bilanla Helimsha to'g'risida so'zlab voysab ketdi. Agar bu qimorboz chegirdan o'tib biz bilan safardosh bo'lib qolsa, bizni xotirjam qilmaydi. Uning qo'lidan har balo keladi. Yomondan yor bo'yi qosh degan gap bor. Chegara boshliqlariga aytib, uni to'sib qolaylik. Bir oz g'ulg'ula bo'ldi. Ba'zilar Ho'jumollaning fikrini xo'p ko'rdi, lekin kutmagan yerdan Otxon boshqacha fikrni o'tirib qo'ydi. Ho'jumolla, bu dunyoda har kim o'zining rizqi bilan yashaydi. Bu odam burun qimorboz bo'lgan bo'lsa, hozir yomon ishdan qo'l uzib, qutlug' safarga niyat qilgan o'xshaydi. Biz uni to'ssaq, Alloh oldida gunoh qilgan bo'lamiz.
Sili anlamaganmı? Dedi Hoca Molla çalbaq qağandak tərin türüp. Yamandan keler kasapet, yaxşıdan keler şapaat. O qımarbazının bizning aramızda tuyuqsuz payda bulup gelişi yaxşılıqdan bişaret emas. Hoca Molla şundaq dedi de, yani şu keçirni yetiligen peti alçanlap çegre Qaravulxanısı taraf qarab ketdi. Hoca Molla imanı sus, şum engiz adam idi. Lekin o bu acizlikni ağzının yumşaqlığı bilen çırayda hemişe görünüp durduğun saxta heciş bilen yepip ketdi. Hoca Molla çegre Qaravulxanlarını aralap birer saatdek avarı boldu. Bir Uyghur saqçıga yalvarıp yürüp, nait təslikdə ularının başlığı bilen görüşdü. Tağşamıdıdın yüzleri qaradap, kiçikkine pislik gözleri yaşan qarab turadigan oltun çişlap bu çegre başlığı bekmi aldıraş idi. Aldıraşçılıqda micazımı çaşqın, səpra bolup ketken idi. Bu günlerde onun quluqağa quruq gep hoş yapmaydı. Hoca Molla avval onunğa ikisar kümüş təngini əpçilik bilen söngüttü. Andın Helimşah'nın ahvalını köptürüp eğitti. Heliqi Uyghur saqçı tercümanlık qıldı. Eğer bu oturda muşu tercümanlık qılıvatqan Uyghur saqçı bolmagan bolsa, bu 6. başlık Hoca Molla söngütken 2 tenge üçün Helimşah'ını tutmagan bolatdı. Belki Helimşah'ın bir muncha altın tıllağı erişişi mümkün idi. Lekin oturdaki bir guvahçının boluşu onu qaidi nizam boyunca işleşke mecbur kılıp koydu. O iki saqçını əvətib Helimşah'ını toyuqsuzla tuttu ve Qaravulxanının yenideki Anjan tamlıq bir atxanığı solap koydu. Helimşah'ı hiç qanda qarşılık kılmadı. Köңlede xeyli burunla izimge adam düşkenken bu çokum heyliqi namert saqçıqanı başlıqının işi dep taqdirga tan berdi. Hoca Molla bu işlerini Helimşah'ın tutulup atxanıga solanğanlığını jirak tuturup öz közü bilen gördü ve üstüden bir parça uyul taşını elip etkendek yenik nefes aldı. Köңlümü cayga düştü. Lekin o beyhude ketken ikisar kümüş tengini oylap iç-içidin puçalandı. Hayriyet, dedi ahir özüge özü teselli berip. Çegirdin ötüş aldıdaki baş gözümden sadiqisi bolsun. Men başkalar üçün mü Xuda yolda da yaxşı iş qıldım. Xuda bana bu pulni həssilep qaytırdı. Әts düştüm keyin atxan başçılığıdaki həş qilish karvani çegirdin oңuşluq ötüp yeni ve capalık seferine başladı. 4. Qara asman bilen zemin tutaşqan ufuk bozurup, Irak'ta aquş şola peyda boluşqı başladı. Garipke sürülgen yenik bulutlar asta qızğuş tüskü kirdi. Ularning göz aldıda acayip güzel, sehirlik tam manzarasi namayan boldu. Karvallar namaz bamdatni o'qib bulup, nashtaga taraddud qilib atatdi. Ayallar taşdan uçak yasap, etraftan çavar, çatkal ve qurugan tezeklerini terip gelip, miskorda çay kaynattı. Ba'zilar talqan çaldı, ba'zilar hümmel çay etdi. Ba'zilar bolsa maylık toqaşlarını kuruşka ve yağış çöçeklerge çılap, huzurlanıp içişke başladı. Şu çağda birisi xuddi osmandan düşdümü, yoki yerden ündümü, ularning aldıda peyda bolup, hemmeylerini hayrat kaldırdı. Assalamu aleykum qeyrindaşlar. Ve aleyküm assalam. Bir neçeylen salamını elik elip, bu kütülmegen mehmanның baş ayığı qardı. Bu adamның turqıdın ötkini yelkisiga artıp, çapınının peşini beliga qıstırıp, tam bilini tizig'icha turib, chapdas ve yengil holatda turishidin, kechecha qattiq yo'l yurganligi ve herib ussab ketganligi manaman debli chiqib turadi. Yo'g'an qalay qachiga jigida talqadini
çelip içevatkan Hoca Molla'nın qaçısı qoludan düşüp ketkili tas qaldı. Ağzıға әмді салған яғаш қошықмы шөп бетте ішкі қалпөгінің арсыды қысылып тұрып қалды. Onun çəkçəyən közləri bu adamga tikilginiçə mit qılmay turatdı. O köz aldıda tuyuqsuz yüz bergen bu işlarga umummu ya düşümmu dep ayrı almay dərgumanda bolup atladı. Çeyinlardan bir az içeymikin dep kelişin, dedi. Heliq adam Hoca Molla'nın yeni qıraq kelip olturup ve çuğçılık gelem xorcundun bir kuruşkini elip bir gerde nanını aldı. Hoca Molla şu çağda özünün tuş görmey vatqallaqını, yeniği kelip olturgan bu sürlük adamның texi tünügünla özü çikkitenge xeşlep solutu etken helim şah ikerlikini eniq bildi. Әмді оның жүрекіге tünügünkidin mu bekrek korkunç düştü. Onun bayı bir temlikке tormozunub qalğan kalısı yani yeni baştın ciddi işleşke başladı. Helimşa onun tünügünki xupyanı işidin xabardar mıdı? Eğer xabardar bolsa, Hoca Molla'nı nes basqıcı şuda? Hoca Molla dökü içide onundan asta koğçılıp soraşqı başladı. Özleri çegirdin kaçan ötkendiler? Yerim keçig yaqin öttüm qodayman, dedi Helimşa kroşkedeki kızıq çayını püvlep içip etdi. Onşliq bolğandı? Ha, nädikini? Helimşa tabii tüz köngülligi bilen köngüldeki gaplarni aytishqa başladı. Asli tünögün kündüzde ötüp ketettim, lekin Qashqardıla arqamga adam düşüp diken tünögün tuyuqsızla tutup solap qoyuştu. O yerden mo Xudanın kudreti bilen qutulup çıktım. Hoca Molla'nın jüreki ızığı düştü. Öz işidin Helimşanın bütünlay xabarsiz ikenligini jazm qildi. Şundaqdımı onun heliqi egiz tamlıq atxanadan qandaq chiqib, chegirdin qandaq ötüp ketganligiga aqli yetmay hayron bo'latdi. Vaholanki Hoca Molla uchun qiyin bo'lgan ish Helimşa uchun oson edi. Helimşa shu kuni chegara o'tandagi hamma odam uxlab, jahon tinchigan bir vaqtda yetta paxishlik anjon tamdan ortilib sirtqa chiqdi. Bu çağda heliqi çikisar kümüş tengi pariyep onu solap koygan oltunç başlıqmı aldıraj, g'ovg'aliq işlarının qatılançılığı bilen onu bütünlay esden çıqırıp koygan edi. Helimşa atxanadan çıqıpla udul chegara eg'iziga keldi ve o yerde küzet qilib turgan ikki saqchiga 2dan 4 dillarni berib chegaradan asalla o'tib ketdi. O bir tulum suv bilen bir muncha nan qachilangan gelem xorjunni o'shinsiga ortib, shu mangancha hech yerda to'xtamay jedallab mangdi. O yo'g'an kuchlik shotir putlari bilan bir kechadala mana bularning orqasidan qo'g'lab yetishib olgan edi. Xo'sh, endi men mangay, dedi Helimşa çayni ichib bo'lib. Har birlarining issiqlik berganliklariga rahmat. Her birlerinin issiqlik bergenlikleriga rahmat. Helimşa navqiran gavdasini ko'tardi. Shu chaqda Hoca Molla'nın kallasiga chaqmaq tezligida boshqacha fikr keldi. Agar bu qimorvozni mushu peti yo'lga selvatsa, bir kuni bo'lmasa bir kuni bularni paylab, kechsi tegish qilib, mol dunyosini bulab ketishi mumkin. Bundaq ish cho'qim uning qo'lidan keladi. Shunga en yaxşısı Helimşani özleri bilen billa elip gelip, hemmeylen onunla köz kulak bulup billa meniş gerek. Şunda qılganda jırtqış hayvanni kündürgendek Helimşanımı kündürgeliş mümkün. Toxtisla, özlerini to'nigandek qilaman-a, dedi Hoca Molla bayqi xiyollardan ruhlanıp xubsallik bilen. İsimleri Helimşa deymi? Şundaq, sizlar qandaq bilinglar? Helimşa onunğa hayranlıq bilen qaradı.
Qashqarda silni bilmaydigan adam az, dedi Hojumolla xoşamat ko'yliq bilan. Sili degan 4 darvozada nomlari bor nochi. Xo'sh, safar nagicha? Baytulloh muqaddasgacha. Pah, ulug' ish bo'pti. Xudoyim niyat iqbollariga yetkazgay. İnşallah, dedi Helimshah bir xil cho'nqur ishki to'yg'i bilan. Har birlari bilan billa hash tavob qilib, Xudoga tavba istig'for aytib, poklanib yonar dedi. Poklanib yanay deyman. Undaq bo'lsa, bir-birimizga hamdam bo'lib, billa mangayli, dedi Hojumolla kuyingan qiyofatda. Safarning jafosi ko'p, yolg'iz mengib qiynalib qoldilar. Hojumolla shu gaplarni qilayotganda ko'zi ixtiyorsiz holda Musa Danqonning ko'zi bilan uchrashib qoldi. Musa Danqon uningga hayron bo'lgan, taajjublangan qiyofatda so'q va tushuniksiz nazar bilan qarab turardi. Hojumolla yana shu parvosizlik bilan uningga: "Hayron bo'lma, dunyoning ishlari murakkab. Aqlliq ota-bobolarning ish bilan soyi talashma, mushuk bilan to'r degan gapini anglamaganmidim?" degandek qiyofatda ko'zini qisib qo'ydi. Lekin Hojumollaning hayyorlarcha o'ynab turgan ko'zidan shundoq va hiyli mekrning so'g'uq nuri chaqnab turardi. Ma'qulamsa, bugun mush yergacha o'qiylik. Kelar qitimliq anglishimizni ko'rishaylik. Aman bo'ling, xo'sh.